Mana bu jangdagi eng e'tiborlik beradigan narsasi azizlar biz uchun. Jangdan kelingandan keyin hammalari o'zlarini, asirlarini, boshqalarini oldilar. Birdan bir sahobalarning qo'lida asir bo'lib turgan ayol o'zini Xorisning qizi Juvayriya ekanligini bildirdilar. Men qabila sardori Xorisning qizi bo'laman. Men bunday xizmatkor qul bo'ladigan darajadagi oiladan emasman. Shuning uchun meni ozod qilgin. Nima xohlasang shuni beraman dedi. Shunda haligi sahoba Juvayriyani ko'rdi. Haqiqatda Xorisning qizi, sardorning qizi. Shuning uchun unga bir qancha narsalarni aytdi. Mana shuncha narsani bersang, tillolarni ozod bo'lasan dedi. Juvayriya qayerdan oladi buni? O'zi asirlikda turgan bo'lsa, hamma parokanda bo'lib ketgan Bani Musaliq qabilasi umuman parchalanib ketdi, bu qabila yo'q bo'lib ketdi deyarli. Hamma tumtaroqoy bo'lib yoq-yoqqa qochgan. Mana shu holatda Juvayriya onamiz nima qilishlarini bilmasdan Rasulimiz alayhissalotu vasallamni oldilariga keldilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamdan yordam so'radilar. Bu joyda azizlar, ajib bir hikmat bor. Uni qarorini chiqarishga shoshilmaslik kerak. Payg'ambarimiz alayhissalom Juvayriya onamizning gaplarini eshitar ekan, "Senga men yordam beraman" dedi. "Ey Xorisning qizi, asha aytilgan darajadagi mablag'ni berib seni ozod qilaman va undan yaxshiroq taklifni beraman. Menga turmushga chiq" dedilar. Bir eshitishlikda bu ajib ko'rinadi. Hatto dinimizda doimo ichidan kir qidiradiganlar, ana ko'rdingizmi, bir ojiza kelib yordam so'rasa, unga yordam berish o'rniga uylanishlik taklifini bergan ekan degan gaplarni aytadi. Alloh o'zi kechirsin, astagfirulloh. Lekin biz musulmonlar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam rahmatan lil olamin bo'lgan zot nima uchun bunday taklifni qildi ekan? Buni tagida, buni zamirida nima hikmat bor ekan deb kutamiz. Hikmat esa quyidagicha azizlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Juvayriya onamizga uylandilar. Juvayriya onamiz rozi bo'ldilar. Chunki agar eslasangiz, so'zimizni avvalida Juvayriya onamizning tushlarini aytib o'tgan edik. Juvayriya onamiz tush ko'rib, tushlarda osmondan oy kelib qo'ynilariga kirgan edi. Shunda o'zi qalbida nimadir kutib yurgan. Endi mana shu oy, to'lin oy, munavvar oy Rasulimiz alayhisolatu vasallam ekanliklarini bildilar-da, iymon keltirib muslima bo'ldi va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga turmushga chiqdilar. Xo'p, bunda nima hikmat bor? Birdan odamlarga atrofga gap tarqadi. Eshitdinglarmi? Bani Musaliq qabilasining sardori qizi Juvayriyaga Rasulimiz alayhissalotu vasallam uylanibdilar dedi. Qolbiki sahobalarda qo'llarida Bani Musaliq qabilasidan ushlangan qancha asirlar, qancha moli dunyo turibdi. Sahobalarning muhabbatini qarang. Ular bir-birlariga qarab, "Men shundaymi? Unda Bani Musaliq qabilasi bizga quda bo'libdilar-da. Unda Juvayriya biz uchun ona bo'libdilar. Biz esa qandoq qilib o'zimizga quda bo'lgan Rasulimiz alayhissalotu vasallamga jufti halol bo'lgan qabilani farzandlarini yoki a'zolarini qul qilib ushab o'tiramiz" deb uylariga kirib, hammasi ozod qilib olib kelgan hamma narsasini qaytarib berdilar. Aylanib-aylanib butun qabila yana o'zini oldiga qaytib keldi. Hammalari hayron. Bu yoqda lekin Juvayriyaning otasi ancha narsa yig'ib qizini ozod qilishlikka harakat qilib turgan edi. Uni oldiga ham hamma to'planib keldi. Butun qabila qaytib keldi. Bir-birlariga qarab, "Siz nega ozod qildi? Nima bo'ldi o'zi?" dedi. Shunda ular aytdilarki, "Bizning qabilamizning qizi Juvayriya onamiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga turmushga chiqqanliklari uchun sahobalar hurmat qilib, endi biz quda ekanmiz" deb qudachilik hurmatidan bizlarni hammalarimizni ozod qilib olgan, hamma jizyalarini olgan moli dunyolarini qaytarib berdi dedilar. Shunda Bani Musaliq qabilasi bunchalik oliy janoblikdan ta'sirlanib, butun qabila yopasiga islom dinini qabul qildi. Mana bu payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni Juvayriya onamizga taklif qilgan nikohlarini zamirida siz bilan biz bilmagan hikmat edi azizlar. Bitta qabila to'laligicha musulmon bo'ldi. Bun bilan payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam o'z nafsoniyatlari uchun emas, Alloh bizni kechirsin bunday xayolga borishlikdan o'zi saqlasin, balki bir qabilani hidoyati uchun mana shu qarorni qabul qilganliklari bilindi. Juvayriya onamiz bizga yana bitta ona bo'ldilar va bitta qabila esa musulmon bo'lishlikka musharraf bo'ldilar.